Assalomu alaykum aziz do'stlar. Video Next grupasi yana o'sha ajoyib bir video loyihasini sizlarga namoyish etmoqda. Albatta, bu videolarni ko'rganingizda hech kim sizlarga 100% kafolat bermaydi, chunki bu saytlar bir kun kelib yopilib, yo'q bo'lib ketishi mumkin. Sizlarning risklaringizga Video Next grupasi javob bermaydi. Hozircha men aytmoqchimanki, bu sayt ishlayapti. Uji 2,5 yildan beri ishlayapti. Hammaga pul to'layapti. Ya'ni kimda kim ishlayotgan bo'lsa, o'shani mehnati sifatida ishlayapti. Bu saytda, misol uchun, kimdir ko'proq pul tikib, million, milliardlab pul tikib turib, yeb qo'ymaylar demoqchiman, chunki bu saytda o'zingizlarga yarasha, o'zingizlarning ehtimolligiga yarasha pul tikinglar. Misol uchun 1000 so'm, 2000 so'm va o'sha 1000 so'm, 2000 so'mni sizlar kun ora davomida foyda keltirishlarini nisbatan nazarda tutmoqdaman. Chunki kimdirlar bor, azartga berilib 100 dollar, 200 dollarlab tikib olish mumkin. U noto'g'ri narsa, chunki bu sayt ham o'sha chet el sayti hisoblanadi. Bu bir kun kelib yopilib ketishi mumkin. Lekin men shu paytgacha ishlayotgan saytlarimdan ko'pchilik yopilmagan va ko'proq pul tikmanglar degan maqsadda vaqtingizni foydali ravishda ishlatishingizni xohlayman. Bu yerda besplatni pul ishlash ham mumkin, tekin. Demak, bu saytimizda men sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Kun ora sizlar bemalol so'm 96 ming, 100 ming so'm pul ishlashingiz mumkin oddiy sayt orqali. Endi do'stlar, har xil o'sha men oldindan aytib kelayotgan gapim, videolarni Telegramdagi bo'mag'ir bir-birini g'iybat qiladigan videolarni, palon pistoni bilan bir narsa qipti, unaqa qipti, bu narsani unaqa qipti degan videolarni g'iybatizmga qarshi sifatida men sizlarga aytaman. Unaqa videolar kerak emas bizlarga. Mayli, u videolarni birovni g'iybatini ko'rishdan undan ko'ra bizi mana shu oddiy bir elektron saytlar orqali, internet sahifalar orqali bizi o'zimizni vaqtimizni foydali ravishda ketkazishimizni men даже o'zim maslahat berib qolaman. Demak, bu saytni men hozir kirdiz deyapti. Endi bu yerda biz Войти в кабинет, ya'ni o'z kabinetingizga shaxsiy ravishda kirishingiz mumkin. Bosamiz. Mana boyagi boya sahranni bosganimdek, o'sha login va parolimizni yozamiz. I kirish. Hoppa. Boshlandi. Email neverin ukazin. Bu email, mana qaranglar, vohat va akkaunti email bilan boyagi parol. Boya yozib o'tganda emailimizni yozib o'tamiz. Ya'ni Войти аккаунт. Mana buni Войти, bu loginimiz. O'sha o'zimizni emailimizni yozib o'tamizda, parol bir xil bo'ladi. Vohat akkaunt va juda ham oson ravishda biz kirib o'tdik. Yana sahranni bosamiz. Demak, bu yerda aytayotdi balanslar pokupok. Ya'ni shuda serebra yo bularni popalnet qilish uchun siz o'zingizni kashlogingiz bo'lishi kerak va shu kashlog orqali siz pul to'laysiz. Demak, bu yerda yana pastroq tushamiz. Popalnet balans, ya'ni pul to'lash, magazin, o'sha hayvonlarni do'koni, yana sklad, sizni referalingiz. Bu referal ham juda ham asosiy narsani belgilab o'tadi. Demak, bu referal haqida sizga keyinchalik ma'lumot berib o'tamiz. Demak, boyagi aytayotgandek nikim Video Next nik. O'sha nik bo'yicha men kirib o'tdim. Sizlarga, ya'ni
tushuncha bo'lish uchun. Bu yerda moy profil, nastroyka, obmennik, выход и дальше narsalar kelib chiqib o'tgan, ya'ni texnik poddержкалар ham bor. Endi aytayotganim так, to'lov. To'lovda bu yerda payer P yo'nalishi oshqari, ya'ni internet kashlog, ya'ni free kassa orqali, visa orqali, kivi kashlog orqali, yandex va shunga o'xshagan to'lovlar orqali siz o'sha saytga pul to'lab, shu nimalar orqali, kashloglar orqali siz pul ichishingiz mumkin. Albatta bu yerda vnimaniya aksiya, ya'ni bu yerda siz agar siz pul to'lasangiz har qanday ravishda sizlarga, ya'ni bizaga umuman bonus beriladi. Agar siz 1000 rubl to'lasangiz, shu magazin jivotniga kirganimizdan keyin biz asosiy qurollarimiz shular hisoblanadi. Demak, misol uchun oddiy bozorga kirganimizda ham qo'y olamiz va o'sha qo'yni 2 oy davomida boshqa qo'y bilan qo'shib turib 3 oyda o'sha qo'yni misol uchun ko'paytiramiz, 6 oyda ko'payadi. Misol uchun shu orqali biz bitta qo'y bilan 6 oy ichida bir 10 ta qo'yni biznesini o'ylab topamiz va ular bir-biriga nisbatan daxod olib keladi. Misol uchun oddiy qilib aytganda, ya'ni to'tiqush. To'tiqush 70 to'tiqush to'zi 1000 serebro turar ekan-da. 1000 serebro. Bir soatda 70 serebro, ya'ni o'sha 1000 serebroni orasi 1 soatda 70 serebro bizaga foyda olib keladi. Sochim bundan 100 ta sotib olsangiz ham bo'ladi. Kengisi misol uchun maymun o'sha soat ichida 591 serebro olib keladi bizaga doход. Buni narxi to'tushga nisbatan 7 barobar ko'proq. 7 barobar. Jirafa soatiga 2625 serebro olib keladi. Bu uji 30000 serebro. Shularni sotib olamiz va ketaveradi. Menga o'xshaganlar ko'p. Eng asosiysi ko'proq daromad olib keladigan bu share hisoblanadi. 1 soatda 156250 serebro olib keladi. Bu uji sizning biznesingizda 90% degani. Bittasini sotib olsangiz yetib o'tadi. Endi o'xshagan yo'l barsam bor 54166. Lekin asosiysi share. Bular bizga daromad olib keladi. Shularni yig'ib olganimizdan keyin biz pulimizni xohlagan tarzda ishlashimiz mumkin. Oddiy, siz hech qanaqa pul to'lashingiz ham shart emas. Siz misol uchun shotingiz hozir 29 serebro. Agar misol uchun pul to'lamasdan soatiga, misol uchun soatiga 29 bo'lsa, bir kunda, bir haftada bitta to'tiqushni olishingiz mumkin. Bu to'tiqushni bir kunda sotib olsangiz, siz 2 haftada bitta oddiy maymunni olib keladigan prebil.